Shuning uchun ham Ahror akamni rashk qilmasdan sizni oldingizga yubordim-da. Bu nima deganingiz, Dilorom opa? Aha. Go'zalxon, rahbar bo'lib xazilni ko'tara olmaydigan bo'lib qoldingizmi? Yo'q, opa, unaqa emas. Hazillashdim. Hazillashayotganingizni bilib turibman. Ahror aka, o'zlari siz oldingizga yordam berish uchun bordilar. Esingizdami, bir paytlar menga bir gap aytgandingiz. Qanday gap? Odamni ishlayotgan joyi o'ziga o'xshagan bo'lishi kerak deb. Ha, esimda. Rostdan ham shunday bo'lishi kerak. Ahror aka juda ko'p narsani biladilar. Ularga bemalol ishonishingiz mumkin. Men aslida shu gaplarni aytish uchun qo'ng'iroq qilgandim. Yaqin kunlarda ish joyingiz o'zingizga o'xshagan bo'ladi. Eng asosiysi, hech qachon orqaga chekinmang. Astoydil harakat qiling. Xo'p, opa. Mayli. Men sizni ishdan qoldirmay, yaxshi ishlang. Xo'p, mayli. Kimni qizisiz? Dadamning qiziman. Voy. Dadalari kim? Boshlig'imiz Imron Husanovichni qizlari. Aa, voy. Go'zal. Boshlig'ingiz juda ham yaxshi odam ekan. Chunki hamma katta odamlar ham bolalarini begonaga ishonishmaydi. To'g'ri. Boshlig'ingiz shu yerdami? Ha? Nimaga so'rayapsiz? Shunchaki ko'rib, tanishib qo'ysam yomon bo'lmasdi. Ha, shu yerdalar. Qachon kelgandingiz? Voy, kelganimga 2 soat bo'ldi. Sizni bezovta qilmay dedim. Mehmonxonani aylandim. Ha, juda ham chiroyli ekan. Sizga yoqdimi? Maza qildim. Orzu nima? Nega so'rayapsiz? Ustozimiz orzular haqida gapirib berasizlar degandilar. Bilasanmi? Bu orzu degani hamma odam uchun tog'ning eng baland cho'qqisi. Hamma odamning orzusi hamma narsadan shirin bo'ladi. Shokoladdan ham shirinmi? Ha, hatto shokoladdan ham shirin. Faqat uni yeb bo'lmaydi. Albatta. Sen katta bo'lsang, kim bo'lmoqchisan? Katta bo'lsam oyimga o'xshagan shifokor bo'laman. Buncha zo'r? Voy. Oying shifokormi? Hozir oyim yo'q. O'lib qolganlar. Meni ham boshqa qizlarga o'xshab oyim bo'lishini xohlayman. U ham orzu bo'ladimi? Ha. Bu ham orzu. Dadam har doim orzularini amalga oshiraman deb aldidilar. Bugun dadamga ham orzularimni aytaman, hammasini. Sen ham orzularingga yet. Oyimni qaytarib olib keling desam, xop deydilar-u, lekin olib kelmaydilar. Lekin dadam bilan yaqinda bolalar uyiga bordik. Dadam bolalarga ko'ponchalar olib berdilar. Shunda ularning ham orzulari ushalganmi? Men ham eng yaxshi ko'rgan o'yinchoqlarimni qizlarga berdim. Sen ham hamma orzularingga yetasan. Yana nimalarni orzu qilasan? Mana shu opani har kuni oyjon degim keladi. Qaniydi. Hamma sizga o'xshaganida. Bu millilik
Etiborin uchun sen o'zingni likopchangni sindirib qo'ygansan. Bu meniki. Yo'q, u sizniki edi. Ana, menikini sindirganing uchun endi bu meniki. Bering dedim. Likopcha ko'p-ku, boshqasiga solib beraman senga. Ber. Men shunda o'qitayman. Yo'q. Nima qilyapsizlar o'zi? Opa meni likopchamni olib qo'ymoqchi bo'ldi. Yo'q, u meniki edi. Kechiring. Likopchani tushirib yubordik. Hech qisi yo'q, o'zim yig'ishtirib olaman. O'qitlanasizlarmi? O'tiringlar unda. Men hozir ovqat suzib beraman. Qo'yaver qizim, o'zim olaman. Bor, sen o'tir. Xo'p. Rahmat. Nima uchun? Bizlarni urushmaganingiz uchun. Voy jinnavoyi, nimaga urusharkanman? Borib o'tir, hozir ovqat suzib beraman, xo'p? Xo'p. Siz to'rtta deganmidingiz? Ha. Bilganlarim to'rtta edi. To'rtta emas. Naqd 10 ta xodim. Bo'lishi mumkin emas. Nima bo'lishi mumkin emas? Ko'zingiz bilan ko'rsangiz ham ishonmayapsizmi? Yo'q. Men bo'lishi mumkin emas deb boshqa narsani nazarda tutgandim. Nimani? Mehmonxonani fidoi xodimlari deb bilgan odamlarim tovlamachilik qilishganiga hayron qolyapman. U yer mehmonxona ekan-ku. Mahallani yig'ib suv uchun ariq qaziladi deng. Biroq uchun biroq qazimaydi. Hamma o'zi uchun kerakli joyni qazidi. Buni shunchaki tasavvur qilishingiz uchun aytdim. Vijdonsizlar. Rahbarlik otiga mindingizmi? Har bir harakatingizda, har bir qadamingizda, kerak bo'lsa har bir olayotgan nafasingizda sabr bo'lish kerak. Ana shundagina siz yutasiz. Bo'lmasa yutqizasiz, go'zal. Endi bu o'g'ri muttahamlar bilan chidab ishlashim juda qiyin. Unday demang. Ishlashga majbursiz. Yaxshi gapirishga, muomala bilan ish bitirishga majbursiz. U qo'llarini orqasiga qilib, sizga sanchish uchun pichoq ushlab turganini bilsangiz ham, o'zingizni bilmaganlikka olib, jilmayib, samimiy gapirishga majbursiz. Harakat qilaman. Endi xodimlarni ish yuritishini chetdan turibmas. Ularning yonida Yelkama-yelka turib olgan holda kuzatamiz. Sitora, shoshma. Sen ham ko'rib siqilib o'tiribsanmi? Meni uydagilarim ham kontrakt pulini bugun to'lashdi. Hali o'qishga kirishimga ko'p bo'lmasdan darrov haydalishga ulguribman. Bu haydalasan degani emas-ku? Unda nima? Shunchaki ogohlantirish. Dekanatga kirib gaplashib ko'r. Balki kontrakt pulini to'lash uchun vaqt berishar. Foydasi yo'q. Nimani foydasi yo'q? Bir yilga kechiktirishmaydi-ku. To'g'ri. Lekin nariga guruhdagi qizga to'lovini to'lash uchun yana bir hafta muhlat berishibdi. Chiqmagan jondan umid. Borib gaplashib ko'r. Yo'q, dekanatga kirib boshimni og'ritgandan ko'ra kirmaganim yaxshi. Ketdik. Ustozlar. Bugungi bo'ladigan majlisda o'quvchilarga beriladigan imtihon savollarini o'ylashimiz kerak. Nega menga odamlar avvalgidek muomala qilishmayapti? Nega xo'mrayib qarashyapti?
yoki qo'shlanib ham malikani ko'chada sarson yurganini ko'rishganmikin? Andisha qilib menga aytishga botina olmayotganmikin? Yoki sadqai aka ket deb ichlarida so'kishayotganmikin? Rostdan ham shunchalar odamlarning ko'ziga yomon ko'rinib qoldimmi? Agar odamlar men haqimda shunday o'ylayotgan bo'lsa, rost. Aka bo'lib bittayu bitta singlimni ko'chaga chiqarib qo'yib, uni xo'rlanishga imkon yaratib berdimmi? Kim degan odam bo'ldim? Alo, eshitaman. Ha, sitoraman. Dekanatdan deysizmi? Ha, eshityapman. Hozirmi? Chiqib ketgandim. Yo'q, shu yaqin atrofdaman. Hop, hop, hozir kiraman. Hop, tushundim. Hammasi tayyor. Faqatgina ishga kirish qoldi. Ahrorman, bezovta qilmadimmi? Xonangizga kirsam bo'ladimi? Xo'p. Hozir xonangizga boraman. Bo'pti. O'zingizni hadib qiynayvermang. Hammasini unuting. Kenaya. Men ketmasam bo'lmaydi. Akam kelib qolmasdan chiqib keta qolay. Malika, sizni hech kim ayblayotgani yo'q. Shu ishlar shunday bo'lish kerak bo'lganligi uchun bo'ldi. Kinoya. Sizga bergan azoblarim evaziga buncha menga rahmdilsiz, Kinoya. Nega bunaqa insonsiz, Kinoya? Itdek xor bo'lishimga o'zim sababchiman. Qo'ying, bunaqa gaplarni gapirmang. Menga bu ham kam. Bundan battariga ham loyiqman. Malika, bo'ldi. Hammasi joyida. Ko'p asabiylashavermang. O'lib ketsam oldingizda bunchalik uyalmagan bo'lardim, Kinoya. Hmm.
keçirmeyin aka. Keçirmeyin. Keçirişinizge arzumayman. Oyoqlaringiz bilan tepib o'ldirib tashlang. Jim turmang. İltimos qilaman, jim turmang aka. Men sizni kechirishingizga arzimayman aka. Arzimayman. Lekin juda pushaymondaman. Shu yomon singlingiz sizni juda ham yaxshi ko'radi. Malika. Turingdan. Malika xon turing. Turing o'rningizdan. Esingden çıkar seninim. Ha, Sitora, yaxşı mısın? Qayerda siz o yotoxonaga kelsam yo'q ekansiz. Pastga tushdim. Toza havoda o'tiribman. Ovqatlanmagan bo'lsang-ki? O narroda arzonroq pirojkilar sotar ekan. Yeb olamiz. Men o'qishdan ketyapman, oya. Nimalar deyapsan? Kontrakt to'lashga pul yo'q-ku. Hozir qayerdasan? Yotoqxonaning oldidaman. Hozir boraman. Kutib tur. Ha. Oyijon, tuzaldingizmi endi? Sizlarni ko'rib, mazam yo'qligi ham esimdan chiqib ketdi. Anora, Mansur, to'g'risini aytsam, ikkalangizni yuzingizga qarashga ham uyalyapman. Oyiladan xafa bo'lgan bo'lsanglar, kechiringlar bolalarim. Xafa emasmiz. Xafa emasman, oyi. Oyi, endi birga yashaymizmi? Birga yashaymiz, o'g'lim. Boringlarga shukr. Men ertagiyoq borib rektoring bilan gaplashaman. Nimani gaplashasiz, soya foydasi yo'qligini o'zingiz ham bilib turibsiz-ku. Hayotdagi qonun qoidalar odam tug'ilishdan oldin paydo bo'lmagandir. Bir iloji topilar. Yo'q iloji, oyi. Tushunib turib nega tan olish istamaysiz? O'z xohishim bilan ketmasam meni baribir o'qishdan haydashadi. Yalinib, yolvorib so'rab ko'rsam-chi? Yo'q, oyi. Baribir foydasi yo'q deyapman-ku. Nega hech omading chopmayapti-ya? Nega deb o'ylaysiz? Nega ekan? Birovni haqqidan tap tortmadik, qo'rqmadik, yo'q, qo'rqmadik. O'chir ovozingni. Ha, oyi. Noto'g'ri gapirganim uchun emas, to'g'ri gapirganim uchun baqirdingiz. Rahmat, oyi, rahmat. Sitora, to'xta. Sitora,
Boshlagan ishimizni birinchi bosqichi deyarli tugadi. Ikkinchi bosqichga tayyormisiz? Bu qanday bosqich? Xo'sh. Nimanidir tushundingizmi? Namunali deyish mumkin bo'lgan xodimlarni belgilab chiqibsiz. Rostini aytsam, belgilangan xodimlarni ozmi ko'pmi bilaman. Shuning uchun bilganimcha belgiladim. Yaxshi xodimlar hech qachon yomon ko'rinishmaydi. Ayrimlari shubhali. Uchiga chiqqan firibgar desamchi. Xo'sh. Nima deysiz? Har holda sizdan ko'ra bular bilan men ko'proq ishlaganman. Bu sizning fikringiz. Astoydan mehmonxonani rivojlantirmoqchi ekansiz. Bu fikr meni emas, sizning fikringiz bo'lishi kerak. Nima demoqchisiz, Ahror aka? Tergashni, ishni talab qilishni o'sha eng yaxshi xodimlardan boshlaysiz. Bu vijdonsizlik emasmi? Yaxshi xodimlar tanbehni tanbeh deb emas, yo'l yo'riq deb tushunishadi. Shuning uchun shunday qilish kerak. Ahror aka, siz bilan bizning yo'rig'imiz umuman boshqa. Lekin maqsadimiz bir. U ham bo'lsa, mehmonxonani avvalgi holiga qaytarish. Shunday emasmi? Men taklifimni bildirdim. Amal qilish yoki qilmaslik o'zingizga havola. Hamma xodimlar qatori, ayrim xodimlar o'z vazifasiga kirish bo'lgandan so'ng, yana bir ish qilishimiz kerak bo'ladi. Yana qanday ish? Ikkinchisini amalga oshirmay turib, uchinchisiga yo'rg'ala bo'lmaydi. Gulbahor. Ha, dadasi. Men kirgan paytda Malika nima deyotgandi? Hech narsa. Shunchaki yoqdan buyoqdan gaplashib o'tirgandik. Men sendan nima deyotgandi deb so'radim. Haligi chaynalmasdan gapir. Ketmoqchi bo'layotganini aytgandi. Sen gaplarga jim quloq solib o'tiraverdingmi? Yo'q, ketmaysiz dedim. Qo'ysang-chi. Ikki og'iz gapni menga zo'rroq tushuntirasan-ku. Unga ketma deyolarmiding? Ketmang deb aniq aytmagan bo'lsam ham, lekin shu ma'noda gapirdim. Shunday demaysanmi? Ertaga Malikani bolalarini olib bozorga tushib ke. Uydagi hamma pullarni olib, ularga chiroyli kiyimlar olib ber. 3-4 kunda yangi ish boshlayotgan joyimizdan pul olib kelaman. Xo'p, boraver. Kurs rahbarimizni xabari bor. Sen nima deysan? Bilmadim, hamma gap kurs rahbarida. Ular ham bilishadimi? Bilishadi. Unda kursdoshlar bilan gaplashish kerak. Ikkinchi para kurs rahbarimizni darsi. O'sha paytda gaplashsak bo'ladi. Men tayyorman. Nimaga? Nimaga tayyorsan? Sitorani olib qolishga.
Bugundan hammasi boshqacha bo'ladi. Bugundan hamma narsa o'zgaradi. Ko'zdan uzoq bo'lgan hamma narsa ko'zga yaqin bo'ladi. Yoki mehmonxona avvalgi holatiga qaytadi. Yoki meni boshqaruvga o'quvim yo'qligi isbotlanadi. Nima qilyapsiz, Malika? Men hech qayerga bormayman, kanaya. Bolalarim, men ham tayyorman. Faqat sizni kutib turibmiz. Bozorda nima qilaman, kanaya? Akangiz kiyim qilishingizga pul berib ketdilar. Rostini aytsam, ko'chaga chiqishga juda ham uyalaman. Ko'chada yurguligim ham qolmadi. Akangizning gaplarini yerda qoldirasizmi, Malika? Sizlar bemalol borib kelaveringlar. Kelguningizcha men u ishlarini qilib turaman. Unda xafa bo'lmaysiz. Nega? A nega bo'lardi? Akangizga qo'ng'iroq qilib bormasligingizni aytaman. Aha, shoshmang. Mayli, boraman. Faqat bitta shart bilan. Menga hech narsa olmaymiz. Siz boravering. Bu meni muammoim. Sizni tashqarida kutib turamiz. Bo'la qoling. O'zim bir kirib chiqsam bo'lardi-da. Oya kelishib oldik-ku. Yana ichkariga kirib nima qilasiz? Kirib, o'qishni davom ettiramasligim haqida ariza yozib, tez chiqaman. Keyin siz aytganingizdek ish qidiramiz. Mayli, qizim. Kirib chiqa qol. Siz shu yerda bo'lib turing, men tezda chiqaman. Bilasan-ku, bir joyda tursam, oyog'im og'riydi. Yaxshisi mana shu yerda o'tirib turaman. Xo'p, oya, men tez chiqaman. Eh, qizim, sen uchun kerak bo'lsa jonimni ham berishimni bilmaysan-da. Biz kurs rahbarimiz va kursdoshlarimiz bilan kelishib oldik. Bu ishlar sizning boshchiligingizda bo'lyaptimi? Yo'q, kurs rahbarimiz boshchiligida. Juda ham yaxshi o'ylabsizlar. Bir insonga umid berish qilayotgan ishiga bo'lgan mas'uliyatini yanada oshiradi. Surayyo, bu shartnoma qog'ozi. Rahmat sizga. Sog' bo'ling, yaxshi boring. O'sha meni qizim bo'ladi. Bir yil ichida qancha talabalar o'qishni bitiradi-yu, yana qanchasi o'qishga qabul qilinadi. Ularda hammasini eslab qolish qiyin. Ishonasizmi, yo'qmi bilmadim-u. Bilasizmi, qizim aynan mana shu joyda o'qiyman deb chet eldagi o'qishdan voz kechib keldi. Bizda berilgan vaqtda to'lovni to'lolmagan talabalar uchun imtiyoz beriladi. Rostanmi? Ha. Qanaqa imtiyoz? Sizga to'lovni amalga oshirishingiz uchun yana 2 hafta muddat berishim mumkin. Bu juda ham kam muddat-ku. Bu muddat belgilangan vaqt ichida pulini to'lay olmaganlar uchun imtiyoz tarzida beriladi. Demak,
Yaqin kunlarda aytilgan to'lovni amalga oshirish kerak, shundaymi? Ha, shunday. Qo'limdan kelgan yaxshilik shu. Bundan ortiq muhlat bera olmayman. Vaqtingizni olgan bo'lsam uzr. Hech qisi yo'q. Rahmat. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum, mumkinmi? Va alaykum assalom. Keling Sitora. Dars paytida nega darsga kirmay yuribsiz? Men o'qishimni davom ettira olmasligimni aytgani keldim. O'qishni davom ettirgingiz kelmayaptimi? Yoki davom ettirish yoqmayaptimi? Endi nima farqi bor? Unda tilxat yozib berasiz. Tilxat yozib berishingiz shart. Ha. Mana sizga qog'oz. Mana ruchka. Men aytib turaman, siz yozasiz. Ha. Oliygohning to'liq nomi. Rektorning ismi sharifi. Ha, keyin esa katta harf bilan tilxat deb yozing. Yozdim. Davom etamiz. Men o'z xohishim bilan o'qishni davom ettirishimni ma'lum qilaman. Men davom ettira olmasligimni yozmoqchiman. O'qishingiz to'xtatilmaydi. Davom ettirasiz. Qanday qilib? Axir to'lovlarni to'lamagan bo'lsam. Shunday qilib siz avval meni aytganlarimni yozib bo'ldingizmi? Keyin sizga hammasini tushuntirib beraman. Ha, yozib bo'ldingizmi? Ha, yozib oldim. Bering. Hammasini men aytgandek qilib yozdingizmi? Ha, xuddi siz aytgandek qilib yozdim. Yaxshi. Xo'sh. Xo'sh, buni o'zingizga esdalik uchun olib qo'yasiz. Marhamat. Oya, endi bizni hech kim olib ketmaydimi? Hammamiz birga yashaymizmi? Ha. Endi birga yashaymiz, bolam. Men ham yaqinda ish topib, ishga chiqaman. Endi sizlar umuman dars qoldirmasdan o'qiysizlar. Qo'shimcha darsga ham borasizlar. Rostanmi, oyi? Ha, rost o'g'lim. Bu dunyoda tog'ingdek, kedayimdek mehribon odamlar yo'q. Doim ularni aytganini qilinglar, xo'pmi? Xo'p, oyi. Xo'p. O'zimni aqlli bolalarim. Oysiga o'xshab. Tilxat yozdim, oyi, tilxat yozdirishdi. Men ham dekaningga uchrashib chiqdim. Lekin baribir foydasi yo'q ekan, qizim. Seni xafa bo'lishingga sababchi bo'lgan onangni kechir. Astoydil o'qishingni xohlagandim. Lekin bu hayotda hamma narsa odamning xohishiga qarab bo'lmas ekan. Oyi, siz hozir nima qilmoqchisiz? Nima qilishga ham, nima deyishga ham hayronman. Yotoqxonaga boraverasizmi? Borib, narsalaringizni yig'ishtiraylik. Kech bo'lmasdan yashash uchun biror uy joy topaylik.
Oye, endi siz yotoqxonaga boravering. Sen chiqsin. Sen bu yerda nima qilasan? Men darsga kirishim kerak. Bu nima deganing, qizim? Men o'qishimni davom ettiradigan bo'ldim. Hech narsaga tushunmayapman. Hozirgina tilxat yozdim degandingku. Ha, tilxat yozdim, oyi. O'qishimni davom ettirishim uchun tilxat yozdim. Qizim, hozir hazilli mavridi emas. Hazil emas, oyi, rost gapiryapman. Kontrakt to'lovimni kurs rahbarim va kursdoshlarim to'lab beradigan bo'lishibdi. Rostammi qizim? Ha, rost. Alo? Eshitaman. Ha, Qobilovlar xonadoni. Ha, men Gulbahorman. Yo'q, yo'q, adashganingiz yo'q. Nima? Qachon? Boraman, albatta boraman. Oye. Darsing tugadimi? Ha, oye, tugadi. Biron yoqqa ketyapsizmi? Sen kiraver. Men bir joyga ish gaplashgani borishim kerak. Qayoqqa? Avval borib kelik, keyin aytaman. Xo'p, oye. Ishlarim o'ngidan kelib o'xshasa? Kursdoshlaringga hamma qarzlarimiz qaytaramiz. Yaxshi, borib keling, oyi. Bo'pti. Norasidagina, hali hech narsaga aqling yetmasa ham, seni dunyoning ishlari yig'lashga majbur qilyaptimi? Yaxshi ham, ko'z yoshlarimiz bor. Shu bilan odam o'zini ovutib yashaydi. Menimcha, ko'z yosh chiqib ketgandan so'ng uni o'rnini ishtiyoq egallab olsa kerak. Bo'ldi. Yig'lama. Yig'lamagin bolam. Bu dunyo ko'z yoshlaringdan ustun emas. Bu sinovlarning hammasi o'tkinchi. O'tkinchi. Yo'q yig'lagim kelar Mening ham yo'q yig'lagim kelar Mening ham yo'q yig'lagim kelar Mening ham yo'q yig'lagim kelar Jamolim ko'rib
sevmeyi senin kemalın körüm. Taşını tülep cemalın körüm. Bırmeyi senin kemalın körüm. Ötken ömrüm zavallın körüm. Beni hamgah yığlayın keler. Beni hamgah yığlayın keler. Benim hamgah yığlayım keler. Benim hamgah yığlayım keler.